O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar siyosati va sport vazirligi, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, yoshlar o'rtasida futbolni ommalashtirish, shuningdek, ular orasidan iqtidorlarni aniqlash va qo'llab-quvvatlash maqsadida futbol va mini futbol bo'yicha an'anaviy Davlat xavfsizlik xizmati kubogi start olganligini e'lon qiladi. Turnirning yangiligi, bu yil mini futbol bo'yicha qizlar o'rtasida ham musobaqalar o'tkaziladi. Birinchi bosqich tuman saralash musobaqalari 2023 yil aprel-may oylarida. Ikkinchi bosqich Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar va viloyatlar bo'yicha saralash musobaqalari iyun-iyul oylarida. Uchinchi bosqich respublika bo'yicha final musobaqalari avgust oyida. Ta'kidlash lozimki, Davlat xavfsizlik xizmati kubogi 2022 yil ko'plab iqtidorlarni kashf qilgandi. Bu yil raqobat yanada kuchli bo'lishi shubhasiz. Kelajagini futbol bilan bog'lash niyatida bo'lgan va unda iqtidorli bo'lgan 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yurtdoshlarimizni musobaqada faol ishtirok etishga chorlaymiz. Musobaqalar 10 apreldan boshlanadi. Hamkorimiz O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi.